assalomu alaykum hurmatli revichilar hurmatli arxitektorlar hamkasblar biza endi modelingni tugatgandan keyin konsepsiyani rasm ko'rinishiga ya'ni kartinka ko'rinishiga olib kelishimiz kerak buing uchun vizualizatsiya ishini amalga oshirishimiz kerak vizualizatsiya qilishda oddiy qilib xalq tilida render rendering qilish uchun qanaqa programmalar borligini qisqacha gaplashib o'tiramiz birinchi o'rinda qisqa qilib gapirib o'tiraman rebitni o'zida ham bunaqa imkoniyat bor lekin to'g'risi render uchun qilinmagan boshida qandoq chiqqan bo'lsa xuddi shu holatda qolib ketgan bu joyiga misol uchun vitga kirsak vitda bitda три um, ddeydi kamera degani bor kamerani olib no qo'ysak hozir um, olib kelayotgan uchun um, qachon ko'zimiz ko'radi degan savolga javob beradi shuning uchun bununi olib kelsak ham bo'laveradi orqasini ko'rmaydi baribir bunda ham render qilish mumkin ну bu bo'yicha ko'p gaplab o'tmayman to'g'risi bir tiyinga qimmat funksiya revit uchun judayam sekin qiladi kutganga yarasha kaчesсtvani bermaydi to'g'risi tri d max bundan bir xil mana shuni renderi bilan bir xil qilgan taqdirda ham zato bundan ellik marta yaxshiroq rezultat taqdim qiladi реалистичный vidga o'tib judayam mana shunaqa narsasi bor kutish kerak chiroqlar bilan agar chiroqlarni yoqsam o'ldi degani bu o'zi render qilolmaydi revit lekin buni bu funksiyasi qayerdaligini ko'rsatib o'tib ketishim kerak xuddi 3 d maxga o'xshab mana bu yerda choynak bor визуализация degan oyna ochiladi yoki o'sha vitni так витga o'tsak представление degan joyda mana визуализацияni bossak ochiladi tezroq qilishni iloji bor облакоda ishlashi kerak buning uchun sizlarni revitinglar официальный bo'lishi kerak hozir черноvoy визуализацsия beramiz bu o'zi vizualizatsiya bo'yicha dars emasu revitni o'zinikini ko'rsatib o'tib ketaman bu yerda qolgan darslarni hozir чеrnoвой визуализацsиya qilguncha qolgan darslarda sekin revit revit faylni boshqa programmalarni yordamida vizualizatsiya qilishni ko'rib chiqamiz buyerda hozir просто tani shu darsni revit визуалizatsiyяsi черновой качествоda qilgani shu vizualizatsiya qilgandan keyin сохранить proyекте qilsa bo'ladi shu proyektni o'zida qoladi eksport qilib jpeg formatda mso uchun рабочий столga soxranit qilib qo'ysak bo'ladi endi bu yoqda kuchaytirverasizlar средний высокий лучше faqat искусственный свetlan yoqib qo'yishi mumkin deb hech qachon u render natijasini ko'rolmaysizlar kompyuteringlar qancha kuchli bo'lsa ham bo'lmaydi так и natija quyidagicha bu черновой render koro ham kuchli xullas qaytamiz так bir chekkadan enscape degan programma bor enscape programma vizualizatsiya qiladigan programmalardan revit bilan SketchUp, reno bilan arhikat vector works bilan ishlaydi birga установкa bo'ladi shularga natijasini ko'ryapsizlar natija uncha yomon emas borgan sari bu ham rivojlanib boryapti ну bundan yaxshiroq bu ham достойныйko'r konsepsiyani ko'rsatish uchun tez qiladi to'g'ri ishlab настройкаsini qilsanglar ancha yaxshi kartinka olsa bo'ladi undan tashqari lumion degani bor hammanglar bilgan ensk ham animatsiya qilish mumkin Lumionga o'xshab ну no Lumion baribir inskepdan ancha rasm berish kartinka berish nuqtai nazardan ancha kuchli keyin shunaqa Lumionchilar bor ishidan ham yaxshi chiqarib bera oladi zo'r ishlaydigan Lumionchilarni ham ishini ko'rsganmiz ko'rasizlar kartinkalar yomon emas 3D Max bilamiz 3 d Max. ma haqiqiy zo'r ishlaydigan 3 d Max dan baribir yaxshiroq качество qilib bera oladi sababi render ko'p vaqt talab qiladi detalizatsiyasi borgan sari qancha ko'p vaqt ketgan sari detalizatsiya kattalashib boradi va haqiqiy kartinkaga yaqin kaртинкa berishni boshlaydi Buni baribir ham nimada render qilgan taqdirda ham photoshopda оbrabotка berilgan bo'lmasa kartinkani haqqoniyligiga olib kelish qiyin tри d maxda o'zida ham bor bilasizlar verey bor verey и korona render bor verai o'zini revitga ustanовка qilish mumkin как plлагин sifatida o'zida ham keyin agar yaxshi tushunsanglar установка qilib shu yerda render qilish imkoni bor keyingisiga o'tamiz twin motion degan programma bor a, bundan ham qilganmiz Twin bir ikkita zo'r taraflari ham bor bu yerda bu ham o'rganishga qiyin bo'lmagan programma Twin motion kartani bersak kartani yonidagi binolarni ko'tarib beradi bir paytlar biza ham bundan foydalanganmiz bu ham yaxshi programma o'rgansanglar d besh render degani chiqqan hozir chiqaryapti m bilan tenglashga harakat qilyapti bu ham ko'ryapsizlar renderlari yomon emas eng zo'ri endi baribir unreal engine degan chiqqan o'yinlarda de, kinolarda foydalanilyapti quyidagi natijalarni beradi haqqoniylik bo'yicha rost ekan bo'lsa ustasi unreal enjinda ishlashni bilsa quyidagicha kartinkalarni chiqarish imkoni bor так yana bir bir nechta işte programmalar bor tez tez o'tib ketamiz asosiy ishlatganman shundani o'rgansanglar yetarli o'zi anrela bilsanglar qolgan hech narsasi ham kerak emasun bo'lib qolsa arion degani bor ekan eshitmaganman arnold degani bor ekan atlantis klaris deanc korona endi korona rd uchun inska to'g'risida gaplashdik felix render degani bor ekan degani bor ekan furi boll bu oh. мультиплision animashkalar uchun bo'lsa kerak indigo render ko'ryapsizlar ritik bu ham yomon yomon yonmas kartinkasi Yo natijasi iray ksho u to'g'risida gaplashdik lux render natija yomonemas shishalarni berishini ko'rasizlar

keyin d beshni ko'ramiz anril endi bilmadim anril agar bolalar ko'rsatib beramiz deyishsa bundan ham qisqacha olib kirib qilamiz bir chekkadan ensk ensce youtube kanalimizda bo'ladi ochiq bo'ladi qolgan programmalarni o'rganish o'rgatganda faqat arxitekturaga oid joylar ko'rsatiladi полный o'rgatib bo'lmaydi baribir o'zingizni tushunasizlar qolgan darslar yopiq bo'ladi buni ham bitta kurs sifatida keyin o'ylab ko'ramiz agar bu narsalarni dalishi ko'rsatishni rejalashtirsak chunki bularni ko'rsatishdan oldin o'rganish kerak o'rganish uchun kurslarni sotib olish kerak o'shaning uchun kurs sifatida chiqadi qolgan variantlar le, xullas lekin hozir mm, mana bu programma ochiq ko'rinishda bo'ladi qiyin emas to'rtta de beshta dars bilan o'rganib olish imkoni bor birinchi arxitektura qilgan proyektlarimizni chiqarish uchun yetarli darajada render qilib bera oladi layke shart emas duo qilib qo'yasizlar